Olotlik Yusupovlar oilasi bugun o'z tomorqasidan yaxshigina daromad topyapti. Oq oltinda hali yosh bo'lishiga qaramay, Quvonchbek ham otasi izidan borib, bugun kattagina tajriba to'pladi. Uning aytishicha, issiqxona, asalarichilik, bog'dorchilik, chorvachilik va biogumus yetishtirish ortida oila yiliga 150-160 million so'mgacha daromad qilyapti. Ayniqsa, u asalari parvarishida yangicha yondashuvlar asosida ish olib borayotgani e'tiborga molik. Oq oltinga yo'lingiz tushsa, xonadon atrofida qatorlashtirilib qo'yilgan non-an'anaviy usuldagi asalari uyalarga ko'zingiz tushadi. Bu Olot neft va gaz qidiruv ekspeditsiyasida hisobchi bo'lib ishlab kelayotgan Quvonchbek Yusupovning ishdan bo'sh vaqtidagi qiziqishlari mahsuli. Uning aytishicha, shu uyalarda asalari mahalliy sharoitga moslashtiriladi. Hozirda xorij va yurtimizdagi 10 ga yaqin nasldor va sermahsul ari onalari inkubatsiya usulida ko'paytirilmoqda. Asalarichilikka qiziqish 2015-yil otam bilan kiyashiga orab kelganmiz. Shu bilan boshlaganmiz asalarichiligi. 2 yashikdan o'sha yilning o'zida 4 yashik qilganmiz. Unda asalarichilik bo'yicha hech qanday nima yo'q edi bizlarda. Tushuncha ham yo'q, tajriba ham yo'q. Shuni orini o'zimizga tabiiylash o'rgatdik. Chaqmaydi. Bir mehr bersa asalariga odamga umuman ziyoni yo'q. Quvonchbekning arilari kishini chaqmaydi, chunki shunday qilib tarbiyalangan. Aslida bitta asalarining yashash muddati juda qisqa, ammo onadan olinadigan instinkt qolgan naslga ham ko'chib o'tar ekan. Sir bo'lmasa, shu 2015dan birinchi yil asal olganmiz, 100 kilo asal olganmiz. Ikkinchi yil uje 8 yashik bo'lgan, 200 kilo asal olganmiz. Mana 2 yildan beri xudoga shukur, yaxshi. 700 kilo 1 tonnacha asal olyapmiz. O'tgan yili 1 tonna asalni bozorga chiqargan, 70 million so'mga yaqin daromad topgan Quvonchbek bu yil mahsulotni 2 hissaga ko'paytirish uchun eng sara nasllarni Olotning injiq iqlimiga moslashtirmoqda. Ushbu xonadonda issiqxonadan 40 million so'mdan ortiqroq foyda olindi. 200 tubga yaqin sarxil meva ko'chatlari xonadonga ko'rk bag'ishlab turibdi. Chorva, paranda, ochiq maydondagi sabzavot va polis, qo'shimchasiga begomusni yo'lga qo'ygan oiladagi muhit chindan-da havas qilishga arziydi.